Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, men xavfsiz kuzatib borayotganlar, hurmatli obunachilar. Sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Yangi Sergeli tumanida Novostroyka dom 5 qavatli. Shu 5 qavatli Novostroyka domni 1-chi qavatida joylashgan 82 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan 3 xonali kvartira. 2 ta sanuzeli bor, mebellar bilan jihozlangan, yangi remontdan chiqqan 3 xonali kvartira. Bu ko'rib turgan joyingiz zalni ko'rinishi uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Patalok balandligi 3 metr. Bu joyda mana podyezddan kirib kelish, prixoshka va xonalarni joylash tartibi. Bu joyda 2 ta spalniya komnata va prixoshkadan kirib kelishda to'g'rida zal joylashgan, chap tarafda oshxona. Kvartirada o'zining alohida atapitilni sistemasi bor, dux konturli kotel o'rnatilgan, Fandital firmasiga tegishli. Bu domni joylashgan joyi juda ham qulay, mashina bozori ro'parasida, orientir Zelenoy bozor. Bu joyda umumiy yuvinish xonasi bor. Ve 2 de spalniya komnata. Bu xona ota-onalarning yotoqxonasi. Ve şu xonanın içinde joylashgan yuvinish xonasi, sanuzel. Bolalar uchun ajratilgan spalniya komnata. Bu video obzor reklama asosida bo'ldi. Xonadon egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. To'lov turi har xil ipoteka, rassrochka va o'zingizga qulay bo'lgan tarzda to'lov qilishingiz mumkin. Marhamat, bemalol telefon qilib, to'liqroq ma'lumot olish uchun murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.